Hozirgi kunda Xitoyda trendda bo'tgan yangi model Leapmotor Bion. Avtomobilimizning tashqi qismini ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Hattoki ushbu avtomobilimizda 4 ta tomonida vizor registratori mavjud. Bionning diskasini boshqa Leapmotorlarga qaraganda dizaynini o'zgartirishdi, lekin ushbu avtomobilimizda ham R18 razmerlik diskamiz joylashgan. Bionning salon qismini ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Bionning displey qismi 14.6 dyum bo'lib, boshqa Leapmotorlarga qaraganda yangilangan versiyada chiqqan. Endi shtorkani tepadan emas, monitori o'zidan ochib yopsak bo'ladi. Bunda ikkita oldida abagrev va rul qismida abdu funksiyalari ham mavjud. Boya aytib o'tdim, monitor qismini dizaynini o'zgartirishganda bu yoqda oynasini ochib yopish dizaynini ham ko'rishingiz mumkin. B10 haqida yana ham to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun avtosalonimizga tashrif buyuring.